Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Yevropa Ligasi 3-tur doirasidagi Roma Betis uchrashuvi bo'lib o'tdi. Qiziqarli va keskin kurashlarga boy o'tgan uchrashuvda mehmonlar 1-2 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvdagi hisob Mourinho shogirdlari tomonidan ochildi. 34-chi daqiqada bo'rlar penalti tepish imkoniyatiga ega bo'ldi va Paulo Dybala undan unumli foydalanib jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. 40-chi daqiqada Guido Rodriguez Betisning javob to'piga mualliflik qildi. Uchrashuv yakun arafasida, aniqroq 88-chi daqiqaga kelib, ispanlar g'alaba to'pini kiritdi. Rodrining ajoyib uzatmasidan keyin Luis Enrique tablodagi hisobni 1-2 ko'rinishiga keltirib qo'ydi. Shu tariqa Betis mazkur g'alabadan keyin C guruhida yaqqol peshqadam bo'lib oldi. Roma esa 3 ochko bilan 3-chi o'rinni band etib turibdi. Ma'lumot uchun hamyurtimiz Eldor Shomurodov bu safar ham zaxirada qoldirildi.